Assalomu alaykum do'stlar. Hikoyalarimiz sizlarga ma'qul kelsa va ma'qul bo'layotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Zero yaxshilikka yaxshilik insonlarga xosdir. Har doimgidek peshin namozini o'z vaqtida o'qib bo'lgach, janoza namozini o'qishga tayyorgarlik ko'rildi. Mayit menga yaqin insonlardan birining farzandi bo'lgani bois, uni ko'mish marosimida ham qatnashdim. Mayitni qabr tepasiga olib kelishdi. Shu payt Gorkov meni bir chetga chaqirib qoldi. Kechirasiz. Men hozir sizga bir narsa aytaman. Faqat buni mayitning otasi eshitmasin. U shunday dedi-yu, meni pastga lahat ichiga tushishimni taklif qildi. O'lik qo'yiladigan xilxonaga tushdim. U yerda ikki katta ilon o'rmalab yurardi. Shunda gap nima haqida ketayotganini angladim-u, yuqoriga chiqdim. O'likning otasini bir chetga chaqirib, o'g'lini qabriga o'zim qo'yishga ruxsat oldim. Bolaning vafotidan hali o'ziga kelmagan ota rozi bo'ldi. Lekin hali nima voqea ro'y berganini bilmadi. Qabr ichiga tushdim va ilonlarga qarata shunday dedim. Bilaman, sizlar Alloh taoloning amri bilan kelgansiz. Bilaman, sizlar hozir mayitni azoblaysizlar. Bilaman, bunga hech kim hech qachon to'sqinlik qila olmaydi. Va yana shuni bilamanki, sizlar Alloh nomini o'rtaga qo'yib so'raydigan narsaga qarshilik qilmaysizlar. Iltimos, dedim. Ilonlarga qarata, men hozir mayitni qabrga qo'ymoqchiman. Uni yerga qo'yganimdan keyin nima qilsangizlar, o'zlaringiz bilasiz. Lekin iltimos, qo'yib olgunimcha bu yerni bo'shatib tursangizlar. Shu payt qiziq hodisa ro'y berdi. Ilonlar mening ko'zim ilg'amagan oyog'im yonida turgan bir teshikka kira boshlashdi. Oyog'imni biroz chekaroqqa olmoqchi bo'lib tortdim. Teshikka butunlay kirishga ulgurmagan ikkinchi ilonning dumi oyog'imga tegib ketdi. Dahshat garchi ozgina silab qo'ygan bo'lsa ham, bu ilonning dumi butun badanimga og'riq sochib yubordi. Biroz turib qoldim, chunki oyog'im birdaniga muzlab qolgandi. Joyidan ko'tarilmasdi. Subhanalloh, azob beruvchi mahluqotlarning silab o'tib ketgani shu bo'lsa, bir ozdan so'ng qabrga qo'yiladigan yigitning ahvoli nima bo'larkin? Hayolimga kelgan fikrdan seskanib ketdim. Oyog'imni bir amallab ko'tarib tashqariga chiqdim. O'likni oldiga keldim va ko'zimni yoshini otadan, oyog'im og'rig'ini to'planganlardan berkitishga urindim. Eng dahshatli tomoni, hozirgina bu dunyoga tegishli bo'lmagan azobni tortganim uchun qabr ichiga tushgim yo'q. Ammo mayitning otasiga va'da qilib qo'yganim bois noiloj o'likni yerga qo'yib chiqdim. Chiqayotganimda yurak yutinib, qabr ichiga bir qaradim. Ilon shaklida kelgan azob farishtalari joylariga chiqishga ulgurishgandi. 35 yoshga to'lgan bu yigitni ko'mdik. Keyin uning tanishlaridan bir amallab surishtirdim. Ma'lum bo'lishicha, yigit tirikligida odamlarni aldab, pullarini talon-taroj qilishni kasb qilib olgan ekan. Ushbu hikoyani tinglaganimdan so'ng ikki masalaga butkul javob olgandek bo'ldim. Qabr azobi masalasi xususida turli istiloflarga borib yurganlar tarix kitoblaridan emas, balki bugungi kundan ham o'zlariga yetarli saboq olishlari mumkin. Shuningdek, hayoti dunyolik davrida odamlarni aldab, turli yo'llar bilan harom mol to'playotganlar
o'zlarining qabrdagi holatlarini bir tasavvur qilib ko'rishsin. Zero Hazrati Usmon roziyallohu anhu qiyomat va do'zax azobi haqida so'z borganida ko'zlariga yosh olmay, qabr azobi haqida gap ochilganda soqollari xul bo'lib ketgunga qadar yig'lagan ekanlar. U zotdan nima uchun shunday qilganligini haqida so'raganlarida javob quyidagicha bo'lgan ekan. Inson do'zaxga tushganida do'zax azobiga bir o'zi yo'liqmaydi. Uning oldida boshqalar ham bo'ladi. Inson qiyomat kunida mahshargohda bir o'zi bo'lmaydi. Yonida odamlar bo'ladi. Ammo qabrda hamma alohida alohida yotadi. Men shuni o'ylasam chiday olmayman. Ushbu hikoyalardan o'zimizga yetarli saboq olaylik va bir o'zimizga atalgan xonada salomat bo'lishimiz uchun zaxira to'playlik. Bugungi hikoyamiz shulardan iborat. Fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirishingizni tavsiya qilaman. Sog' va salomat bo'linglar.